O'zgidromet markazi 24-26 sentyabr kunlariga ob-havo ma'lumotini e'lon qildi. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Ushbu xabardan barcha tez ogoh bo'lish uchun videosiga bir donlik tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Respublikamizning barcha viloyatlarida havo o'zgarib turadi, yog'ingarchilik kuzatilmaydi. Shamol shartdan 7-12 metr sekund tezlikda esadi. Harorat kechasi 12-17 darajada, kunduz 22-27 darajada issiq bo'ladi. E'tiboringiz uchun rahmat, salomat bo'ling.